Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazi farada aleyna siyama şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed allazi senne lana qiyama şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, 12 oyining sultoni bo'lmiş muborak Ramazon oyidagi ruhiy tarbiya deb nomlangan umumiy nomdagi suhbatlarimizdan 3-chi qismi xulqlanish qismiga kirgan ma'ruzalarimizni davom ettiramiz. Avvalgi ma'ruzalarimizda bandalar Allohning o'zi izn bergan Allohning xulqlari bilan xulqlanish, Allohning sifat va ismlaridan nasibador bo'lishlari haqida bir necha suhbatlar o'tkazdik. Oxirisida Allohning aziz ismidan bandani nasibasi qanchalik bo'ladi degan unvon ostida suhbat qurgan edik. Bugun o'sha mashhur sahih hadisda Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan 99tasini sanab o'tgan hadisda kelgan Allohning ismlaridan biri 30-chi ism Al-Adl ismi haqida va bu ismdan siz bilan biz mu'min musulmon bandalarning nasibasi qanday bo'lishi haqida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelganicha ojizona harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taoloning adl sifati mutlaq adolat qilguvchi zot degan ma'noni beradi. Allohni adil, adolatli deb sifatlaydigan bo'lsak, ana unda biz Alloh mutlaq adolat o'rnatuvchi zot. U zotni adolatiga teng keladigan, yaqiniga yo'laydigan adolat yo'q. Bekam ko'z, to'liq, puxta, juda hamma yog'i, demak, raviyada bo'lgan bir adolatni o'rnatuvchi zot degan tushunchani bilamiz. Adl so'zi arabcha so'z bo'lib, ayin, dol, lom harflaridan bo'lib, uni bir qancha turlanishi bor. Shulardan biri adolat, i'tidal, adil, muadala va bir qancha turlanishlarga ketadi. Bizni tilimizda buni adolat deymiz, haqiqatgo'ylik deymiz, to'g'ri yo'lni tutish deymiz, haqni o'rniga qo'yish deymiz. Hammasi to'planib kelib adolat ma'nosini o'zida ifoda etadi. Adolatni ruhiy tarbiya ustozlari ta'rifini ham turlicha qilganlar. Shulardan bittalari Sa'diy aytadilarki, adolat vojib haqlarni ado etish va haq egalariga har biriga o'zini haqqini o'z o'rnida berish. Ya'ni birovni ado etish lozim bo'lgan vazifasi bor. Vojib. Ana shuni o'z o'rnida ado etib o'rniga qo'ysa, adolat qilgan bo'lar ekan. Yana bir odam mas'ul bo'lib boshqalarga haqqini berish kerak ekan. Har bir haq egasiga o'ziga haqdor bo'lgan narsasini o'z o'rnida joyiga qo'yib bersa, haliga odam adolat qilgan bo'lar ekan. Ana mana shu adolat ma'nosi nihoyatda keng ma'no hisoblanadi. Ulamolar
barcha xalqlar aytadiki, adolat bu dunyodagi farovon turmushning ustunidir. Adolat baxt-saodat manbasidir. Adolat kishilarni bir-biriga yaqinlashtiradigan, oralariga muhabbat soladigan omildir. Va adolatni madhida aytiladigan gaplar, so'zlar, ta'riflar nihoyatda ko'p. Adolat ba'zi vaqtlarda mutlaq tabiiy adolat bo'lishi mumkin. Buni qanday tushunamiz? Barcha zamonlarda, barcha makonlarda, barcha jamiyatlarda, barcha xalqlarda birdaniga hammalari o'ylamay, netmay shu narsa yaxshi deydigan narsa adolat bo'ladi. Orqasidan yomonlik kelib chiqmaydigan narsa adolat bo'ladi. Masalan, uchun yaxshilikka yaxshilik qaytarish adolatdir. Ana buni hamma xalq aytadi. Kofir ham aytadi, musulmon ham aytadi, mushrik ham aytadi, butparast ham aytadi, hamma aytadi. Inkor qilmaydi buni. Yomonlik qilmaganga yomonlik qilmaslik adolatdir. Biroq siz bilan ishi yo'q yuribdi. Siz ham menga tegmayapti-yu, yaxshi odam ekan, men ham shunga yomonlik qilmay desangiz, demak unga nisbatan adolat qilgan bo'lasiz. Bu tabiiy holdagi gaplar. Buni o'rgatishga, ta'riflashga, qandaydir odamlarga tushuntirib, turli shakllarni keltirishga hojati yo'q. Har bir tug'ilgan inson o'zini sof tabiati bilan tushunib oladigan oddiy haqiqatlar hisoblanadi. Endi ba'zi bir adolatlarni esa, balki ba'zini emas, ko'plarini bizi dinimiz ta'riflab bergan, yo'lga qo'ygan va siz bilan bizga tushuntirgan. Qur'oni Karim oyatlarida, payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislarida, ulamolarimizning ahkomlari va qavllarida ana adolat haqida ko'plab ma'lumotlar kelgan. Ulamolarimiz aytadilarki, adolat qilishning dastlabki qadami har bir shaxs o'ziga o'zi adolat qilishidir. Qana qilib odam o'ziga o'zi adolat qiladi? Men o'zimga o'zim qanday qilib adolat qilaman? Ulamolar tushuntiradiki, agar inson tushunib yetib, o'ziga foyda bo'ladigan narsalarni qilsa va o'ziga zarar bo'ladigan narsalardan tiyilib to'xtab qochsa, o'ziga o'zi nisbatan adolat qilgan bo'ladi. Kimdir o'ziga zarar bo'ladigan narsaga qo'l ursa, u o'ziga o'zi zulm qildi. Buni tushunish uchun aytalik, kimdir Alloh ko'rsatmasin, aroqxo'rlikka berilib qolgan. Biladi, tushunadi, shuni ishini qilaveradi. O'ziga o'zi zarar qilyapti. Sog'lig'i ketyapti, moli mulki ketyapti, obro'si to'kilyapti, oilasi farokanda bo'lyapti. Va shunga o'xshagan har xil narsalar bor. O'zi qilyapti shuni. Birov qilgani yo'q. Demak, bu odam o'ziga o'zi adolat qilmayapti. O'ziga o'zi zulm qilyapti. Ana endi raviyadagi odam bo'lib, to'g'ri holda o'ziga foydali narsalarni qilib, zararlilardan chetlagan odam, ana endi bu odam o'ziga o'zi adolat qilgan odam bo'ladi. Ulamolarimiz aytadiki, o'ziga o'zi adolat qila olmagan odam birovga adolat qilishi mumkin emas. Chunki o'ziga qila olmagan narsani birovga qanaqa qilib qiladi? O'ziga o'zi javr qilgan odam boshqalardan javrni qaytarishi mumkin emas. Chunki u o'zini o'zi rasvo qilib turibdi. Boshqalarga endi uni foydasi tegishi nihoyatda qiyin. Javr so'zi bizda ko'p tushunmaydigan so'zlardan, javr adolatning teskarisi. Bir narsani o'rniga qo'yish, haqiqatini qilish adolat bo'lsa, uni nuqsonga yo'l qo'yish yoki haddidan oshirib boshqa yoqqa burib yuborishni javr deyiladi, adolatsizlik. Ko'pgina yozuvchilarimiz, muharrirlarimiz ham javrni tushunishmaydi. Men ham o'sha kitoblarda shu javrni yozib qo'ysam, o'chirib jabr deb qo'yishibdi hammasi. V ni o'rniga b qo'yib qo'yibdi.
Bu jabr boshqa narsa. Javr boshqa narsa. Javr adolatsizlik. Adolatga teskari ishni javr deyiladi. Demak, inson o'ziga o'zi adolat qilib, Allohning dinida turib, o'ziga foydali narsalarni qilib, zararli narsalardan chetlangandan keyin ikkinchi qadami oilasida adolat o'rnatishi kerak. Mo'min musulmon odam o'zining oilasida adolat o'rnatishi kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallamning azvoji mutahharatlaridan Oyisha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, Rasul akram alayhisolatu vasallam zavjayi mutahharalari orasida adolat o'rnatgan edilar. Ya'ni onalarimizni barchalariga bir xilda adolatli muomalada bo'lardilar. Va Allohga iltijo qilib, Alloh, men o'zim molik bo'lgan narsada qo'limdan kelgan adolatni qildim. Endi men molik bo'lmagan, o'zing molik bo'lgan narsada meni kechirgin, derdilar. Adolat oiladagi adolat, er-xotinning o'rtasida ana bir-birini hurmat qilish, bir-birini haqqini ado qilish, o'zini vazifasini bajarish bilan bo'ladigan bo'lsa, ota-onalarga bolalariga nisbatan adolat qilish ham bizning dinimizda topshirilgan. Hatto mehr ko'rsatishda, kichik go'dak bolalarni erkalashda, o'pishda, bosinishlashda ham teng bo'lsin. Biriga ortiqcha bo'lib, biriga kam bo'lib qolmasin. Rasul akram alayhissalatu vassalom sahobalar bilan suhbat qurib o'tirgan edilar. Sahobiylardan birining huzuriga o'g'ilchasi yugurgilab keldi. Ota bolasini qo'lidan ushab, boshidan siladi, peshonasidan o'pdi-da, o'ng soniga o'tkazib, quchoqlab oldi. Suhbat davom etaverdi. Bir muddat o'tgandan keyin xuddi o'sha sahobiyni qizchasi yugurib oldiga keldi. Qizchani boshidan silab, peshonasidan o'pib, yerga o'tkazib qo'ydi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam gaplarini to'xtatib, agar qizingni ham quchog'ingga olganingda adolat qilgan bo'lar eding, dedilar. Haligi sahobi darrov qizchasini olib, chap soniga o'tkazib, xuddi o'g'lini quchoqlagandek quchoqlaganida, ana endi bo'ldi, dedilar. Ana adolatni, islomiy adolatni qarang. Oiladagi adolat, o'zi tuqqan bolasiga qilayotgan adolat, go'dak hali esini topmagan, o'ynab yurgan bolachalarga qilgan adolat, o'g'il bola bilan qiz bolaning orasidagi teng boshini silash va o'pish, quchoqiga o'tirish, o'tkazish ma'nosidagi adolat. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Meni otam, dedilar u kishi, ko'tarib olib, kichkina bola ko'tarib olib, Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga bordilar. Aytdilarki, Allohning rasuli, ana nahaltu min mali li Nu'man kaza va kaza. Men o'zimni molimdan mana u balam Nu'manga buncha berdim. Ya'ni ki molidan chiqarib bu Nu'manniki deb atab qo'yibdi. Kichkina qo'lida ko'tarayotgan bolasiga mulk qilib berib qo'yibdi. Shuni Rasul akram alayhisolatu vasallamga siz ham eshitib qo'ying degan ma'noda aytibdi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, boshqa bolalaringa ham Nu'manga bergan kabi va o'sha miqdorda moldan berdingmi? Dedilar. Ota aytdiki, yo'q. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam, unday bo'lsa boshqa odamni bu ishinga guvoh qil, men guvoh bo'lmayman, dedilar. Illa boshqa bolalaringa ham mana shunga berganchalik bersang, men guvoh bo'lishim mumkin, dedilar. Ana oiladagi adolat, bolalar orasidagi adolat, qo'lida ko'tarib yurgan bolaga qilgan muruvvatni boshqalarga teng ko'rish ma'nosidagi adolat. Ana siz bilan biz mo'min musulmonlar, Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatiga mansub kishilar, farzandlarimiz orasida
ana shunday adolat qilishimiz, ularni hammasini teng ko'rishimiz, ba'zilarini ortiqcha yaxshi ko'rib, qolganlarini o'ksitib qo'ymasligimiz kerakligi. Mana bu ham adolatdan hisoblanadi. Undan keyin insonni o'z tengi, jamiyatda yurgan vatandoshlari, o'ziga o'xshagan kishilar bilan bo'ladigan muomaladagi adolati. Buni ulamolarimiz uchga bo'lgan. Birinchisi, o'zidan kattaga nisbatan bo'ladigan muomaladagi adolat. Ya'ni o'zidan yuqori turadigan. Ota-ona misol uchun yoki ishxonadagi rahbari. Shunga nisbatan undan o'zidan yuqori turadigan odamga undan pastdagi odam qana qilib adolat qiladi desa, unga to'g'ri yo'lda itoat qiladi. Ixlos bilan xizmat qiladi. Ishlarida vafodor bo'ladi. Ana o'sha adolatdir. Demak, ota-onaga yoki rahbarga bo'lgan muomalasida o'ziga yuklatilgan vazifani vijdonan bajarsa, o'zidan yuqoridagi kishiga adolat qilgan bo'ladi. Ikkinchisi, o'zidan past bo'lgan shaxsga nisbatan adolat. Misol uchun rahbarni qo'l ostida ishlayotgan bir do'kondorni, tijoratchilariga yoki qandaydir boshqa bir ma'nodagi, unda adolat qanday bo'ladi desa, unda ishlarni osonlashtirish, qiyinchilikka yo'l qo'ymaslik, zulm qilmaslik, doimo yaxshi muomalada bo'lishlik bilan adolatni o'rnatadi. Uchinchisi, bir-biriga teng shaxslarni munosabatidagi adolat. Biri yuqori, ikkinchisi past emas. Ikkovi ham bir xil. U ham ishchi, bu ham ishchi. Yoki u ham rahbar, bu ham rahbar. Ikkovi teng martabasi jamiyatda. Bunda adolat qanday bo'ladi desa, bunda adolat bir-birini behurmat qilmaslik bilan bo'ladi. O'zaro hurmat qilish bilan bo'ladi. Va orqasidan xiyonat qilmaslik bilan bo'ladi. Tengdosh behurmat qilmaydi, ko'rganda bir-birini hurmat qiladi, orqasidan ham bir, demak, uni obro'siga yoki bir sha'niga putur yetadigan gap so'z, xatti-harakat ishlarini qilmaydi. Mana shu tarzda adolat ommalashib boraveradi va bundan barcha baxt, saodat asosida nima foyda ko'rib, yaxshilanib boraveradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda adolatga juda ko'p buyurgan. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna Alloha ya'muru bil adli wal ihsan va ita'i zil qurba va yanha anil fahsha'i wal munkari wal bagh ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Alloh subhanahu va taolo adolatga buyuradi. Ihsonga buyuradi. Qarindoshlarga bir narsani ihson qilib berishga buyuradi. Xo'p, zulmdan qaytaradi. Buzg'unchilikdan qaytaradi va sizlarga va'z nasihat qiladi, shoyatki sizlar eslab bulardan bir foyda olsalaringiz. Mana Alloh siz bilan bizga adolatli bo'lishni amrini qilgan. Ana shu adolat doimiy ravishda barchaga barobar ravishda bo'lishi kerak. Mo'min musulmonlarning adolati umumiy adolatdir. O'zini oilasiga, qavmi qarindoshiga yoki mo'min musulmonlarga adolat qilish bilan cheklanib qolmaydi. Agar kerak bo'lsa, kerak bo'lsa qarindoshiga qarshi turishi ham mumkin adolat yo'lida. Mumkin emas, kerak. Walau kana zawil qurba degan Qur'onda. Adolat bilan guvohlik beringlar. Agar qarindoshingizga qarshi bo'lsa ham. Ikkita odam narsani talashib qoldi. Siz guvohsiz. Qarindoshingiz nohaq, begona haq. Guvohlik ber desa, qarindoshim uchun bunga beraman demaydi. Haq buniki, men ko'rganman, bu haqi, mening qarindoshim nohaq deydi.
Alloh subhanahu va taolo hatto boshqa millat u qavmni umuman yomon ko'rib, ko'ziga ko'z, ya'ni ko'rgani ko'zi yo'q darajada bo'lib ketsa ham adolatga buyuradi. ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا اعدلوا فهو أقرب للتقوى. Bir qavmni yomon ko'rmog'ingiz sizlarni adolat qilmaslikka olib kelmasin. Adolat qilinglar. U taqvoga qaribdir, yaqindir. Taqvoni o'zidir deydi Alloh taolo. Bular menga dushman. Bularni men yomon ko'raman. Endi meni qo'limga tushibdi, bularni bir boplay deyishga mu'min musulmonning haqqi yo'q. Agar o'sha qavm yomon bo'lsa ham, dunyoda eng yomon ko'rgan odami bo'lsa ham, eng katta dushmani bo'lsa ham, baribir haqni haqqa qo'yish kerak. Mana shu matlub Qur'onning buyrug'i shu. Rasul akram alayhissalotu vasallam Madinai Munavvarani yaqinidagi Xaybar degan yerlarga ega bo'lganlaridan keyin o'sha yerlik dushman qavm bilan shartnoma tuzdilar. Mana shu yerlarni biz sizlarga beramiz. Sizlar bu yerda ziroat, bog'dorchilik qilasizlar sheriklikka. Arablar bu Makka'dan kelganlar, Madina ahli ko'proq unaqa bog'dorchilik, dehqonchilikka nimalari yo'q, ustaliklari yo'q, boshqa bo'lgan ham shahardan tashqari joy, uzoq joy. Yerni dushman qavmga sulh tuzib berib, sizlar shuni ishlatinglar, lekin hosil teng sherik. Kelishildi, bo'ldi. Ko'proq xurmozorlar bor edi. Xurmolar gullab, meva tugib, pishishiga yaqinlashganda maslahat qilindiki, bu qavm xoin qavm. Shuning uchun borib oldin hosilni terishdan oldin chamalab qo'ymasak, hosil pishganda biz yo'g'imizda ular umarib ketishlari mumkin degan mulohaza bilan Rasul akram alayhissalotu vassalom Abdulloh ibn Ravoha radhiyallohu anhuni o'zlaridan vakil qilib Xaybarga yubordilar. Abdulloh ibn Ravoha radhiyallohu anhu shu bog'dorchilikni ham biladigan, bitta xurmoni gullab, meva to'kib turganini ko'rsalar, bundan xudo xolasa buncha meva chiqadi deb chamalashni biladigan odamlardan. Xars deyiladi arabchada. Abdulloh ibn Ravoha borib o'z vazifalari nimadan iborat ekanligini haligi dushman qavmga aytib, bog'larni aylanib yurib, mevalarni chamalashni boshladilar. Shunda haligi qavm bildiki, ish o'zlari o'ylagandan hozir rejaga boshqacha burilib ketyapti. Abdulloh ibn Ravohani u tarafidan o'tdilar, bu tarafidan o'tdilar. O'zlariga bir pora berib, chamani oz qilib olishga harakatda bo'lishdi. Harakatda bo'lishuvda to'xtalaring dedi Hazrati Abdulloh ibn Ravoha. Sizlar bunaqa qilmalaring. Menga qaralaring. Men sizlarning huzuringizga dunyoda o'zim eng yaxshi ko'rgan, o'zimdan ham afzal biladigan zot Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlaridan keldim. Boshqa menga mahbub narsa yo'q dunyoda. Sizlardan yomon ko'radigan narsam ham yo'q. Sizlarni cho'chqa to'ng'izdan ham battar yomon ko'raman, maymundan ham. Lekin bilib qo'yinglar, mana shu yomon ko'rishim meni adolat qilmasimga olib kelmaydi. Albatta adolat qilaman dedi. Ya'ni sizlarning haqqingizni yo'q qilmayman. Rasulullohning tarafini olib, sizlarni yomon ko'rsam ham, sizlarning haqqingizdan bu yoqqa burib qo'ymayman. Adolat bo'ladi deganida haliglar hammasi o'ziga keldida, osmonni yerni tutib turgan narsa o'zi shu deyishdi. Osmonni yerga tushib ketmasdan, yerni parchalanib ketmasdan turishiga ushlab turgan narsa mana shu adolat dedilar. Dushman qavm, g'ayridin qavm, hozirgina pora berishga urinib turgan qavm bitta sahobiyni adolatga bo'lgan mavqifidan o'zini tutishidan insofga kelishdi. Hammasi haligi gapni aytishdi. To'g'ri dedi. Osmon va yerni tutib turgan narsa o'zi shu dedi. Sen aytgan adolat dedi. Ana mu'min musulmonlarning adolati ana shunday adolat bo'lgan. Buni hamma yaxshi bilgan va shu bilan islomlar, mu'min musulmonlar dunyoga tanilganlar. Doimiy ravishda
Mana shu demak haqiqat yuzaga chiqib turgan yaxshi bir saviyada demak bardavom bo'lib turgan. Bunga o'xshagan oyatlar nihoyatda ko'p. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridan birida aytiladiki, adlu sa'atin khayrun min ibadati 60 sanatan. Bir soat adl qilish 60 yil ibodatdan afzaldir. 60 yil ibodat qilsa o'zi yotib turib namozini o'qib qiroatini qilib bitta o'zi qilaveradi. Lekin bir soat adl qilsa butun jamiyat nima undan foyda topadi. Ana shu adolat tarqaydi. Har bir insonga yaxshiligi yetadi. Har bir insonni demak turmushi yaxshilanadi, ishi yaxshilanadi, hamma tarafdan foydasi ko'p. Ana shu e'tibordan Rasululloh akram alayhisolatu vasallam mazkur hadisni aytdilar. Adolatli bo'lgan kishilarga nihoyatda katta va'dalar berdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, adolatli bo'lgan kishilar qiyomatda Alloh subhanahu va taoloning nurdan bo'lgan minbarlar ustida Allohning o'ng tarafida turadilar. Ana shu adolatni maqtash, madh qilish, unga targ'ib qilish bilan birga javrni yomonlangan. Man g'alaba adluhu ala javrihi dakhala al-janna. Va man g'alaba javruhu ala adlihi dakhala an-nara dedilar Rasululloh. Kimni adolati javridan g'olib kelsa, jannatga kiradi. Kimni javri adolatidan g'olib kelsa, dozoqqa kiradi dedilar. Ana mana shunga o'xshagan hadislar, oyatlar mu'min musulmonlarning shioriga aylanib, hayotlarida adolat, o'zi uchun adolat qilish, oilasi uchun adolat qilish, jamiyat uchun adolat qilish, tengdoshlari o'zidan katta, o'zidan kichik, hattoki hayvonot, nabotat olamlariga adolat qilish keng tarqaldi. Ana shu e'tibordan mu'min musulmonlarning ichida mashhur adolat sohiblari dunyoga tanildilar. Ulardan biri Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu. Barcha musulmon xalqlarining ichida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu demasdan Umar adil deyishadi. Qisqa qilib. Adil Umar, adolatli Umar. Haqiqatan ana shunday adolatli zot bo'lganlar. Bundan bir necha yillar ilgari g'arblik jamiyatshunos olimlar insoniyat tarixidagi insoniyatga manfaat bergan shaxslardan 100 tasini ro'yxatini tuzib, martabasini belgilab chiqishdi. Ular hech narsadan xabari yo'q. Tarixni o'rganishgan, jamiyatga keltirilgan foydalarni hisoblab chiqishgan. Kim insoniyat tarixida odam vujudga kelgandan beri insoniyatga ko'proq foyda keldi, shuni hisob qilish kerak. Birinchi o'rinni Rasul akram alayhisolatu vasallam oldi. 4-chi o'rinni Hazrat Umar oldi. Ana Hazrat Umar adolati bilan mana shunday buyuk martabaga, ulug' bir maqomga erishgan zot. U kishining adolatlari to'g'risida rivoyatlar nihoyatda ko'p. Amr ibn As radhiyallohu anhu Misrda vali bo'lgan. Misrga rahbarlik qilgan, vali bo'lgan. Misrni yerlik aholisini qibtiylar deyiladi. Qibt, kobt deyiladi. Shuning uchun Misrni ajnabiy tilda Egipt deyiladi. O'sha kobtdan olingan. Ana shu qibtiy aholi, yerlik aholi musulmonlar bilan qo'shilib yashashgan, kelgan arablar bilan. Nima bo'lgani bir kuni poyga bo'lgan. Ot poygasi. Poygada haligi qibtiylarning bittasini bolasi Amr ibn As radhiyallohu anhu ni bolasidan o'tib ketibdi. Poyga o'tib qibti yutibdi. Shunda Amr ibn Asni o'g'lini achchig'i chiqib, haligini qamchi bilan urib, "Man hurmatli odamni bolasi bo'lsam, sen mendan o'zib ketsanmi?" degan gapni aytibdi. Shunda haligi bolani otasi qibti odam
Misrdan chiqib Madinaga yurib borgan ekan. Misrdan chiqib Madinaga yurib borib, Hazrat Umarga arz qildi. Sani odamingni o'g'li meni o'g'limni urdi. Shunda ekan Hazrat Umar chaqirib, mahkama qilib butun dunyoga mashhur bo'lgan gaplarini aytganlar. Matastabattumun nasa va baladatuhum ummuhatuhum ahroran. Onalari hur erkin tuqqan odamlarni qanday qilib sizlar qul qilib oldinglar degan Hazrati Amr ibn As bilan u kishining o'g'liga. Qo'lidagi qamchisini haligi katta yegan bolaga berib turib, ol. Hurmatlini o'g'lini bir savalagin. Men o'zing bo'ldi, to'ydim deguningcha ruxsat beraman degan. Mana shu tarzda demak, adolat bilan boshqa din vakili, boshqa qavm vakili, boshqa nima deyilmagan. Demak, insonmi inson? O'zining hurmati bor. Ana shu hurmatini qilish kerak, o'rniga qo'yish kerak, hamma narsani joyida bo'lishini ta'minlash kerak. Hazrati Abu Musa Ash'ari nihoyatda katta sahobiy bo'lganlar. Kufada keyinroq yashaganlar. O'sha yerdan bir odam Madinaga kelib, Hazrati Umarga arz qildi. Ha, Abu Musa Ash'ari meni haqqimni talab qilganim uchun urdi, darra bilan urdi. Nohaqdan. Yaxshi. Hazrati Umar maktub yozdilar. Mana shu maktub olgan odam seni qo'lingga maktubni bergandan keyin ko'pchilikni ichida buni urgan bo'lsang, ko'pchilikni ichiga chiqib o'zingni tutib bergin, bu o'chini olsin sendan. Ozchilikni ichida bo'lsa, ozchilikni ichida bo'lsin. Haligi odam maktubni ko'tarib bordi. Buyuk sahoba endi, Abu Musa Ash'ari uncha-muncha sahobalardan nihoyat yuqori turadi. Maktubni o'qidi. Qarasa shunaqa. Kiyimni yechib, sallani olib, o'zini demak tutishga harakat qilib qoladi. Odamlar to'xta-to'xta nima bo'ldi? Ya shunaqa xat keldi. Yo'q, endi bo'lmaydi. Haligi odamga yopishdanmi? Kechir, endi bu katta odam bunaqa qilmaylik, undoq qilmaylik, undoq bo'lsin, mundoq bo'lsin. Oraga har xil narsalarni qo'shishdi. Yo'q dedi Ali odam, men uraman dedi. Haqqim bor dedi. Mana Umar menga haq berdi. Bu meni urgan, men ham uraman. Bu adil noilas qoldi, bo'pti deyishdi hammasi. Keyin Hazrati Abu Musa Ash'ari o'tirdi. O'tirib o'tkazib urgan ekan. Qanday qilsa shunday deyapti-da. Hamma yo'q taxt bo'lganda, nega qamchini ko'tarib turib kechirdim dedi. Mana shu, demak, holatlar bo'lgan. Boshqa sahobalarda ham bu narsalar bor. Hazrati Ali. Hazrati Aliga deyiladi rivoyatlarda Isfihondan mol keldi. Uni 7 guruh odamlarga bo'lib berishni o'zlari iroda qildida, turib molni demak olib bitta-bitta qo'yib 7 ta to'p qildi. 7 guruhga berish kerak-da. 7 ta to'p qilib, iloji boricha teng qilishga urindi deydi. Teng qilib bo'ldi. Bitta non ochib qoldi. U nonni deydi, rosa o'lchab 7 ga bo'ldi deydi, teng qilib. Hali 7 ta to'pga bittadan burdani qo'yib chiqdi. Keyin 7 guruhni boshlig'ini chaqirib, mana men bo'lib qo'ydim. Endi kimning birinchi olishiga qur'a tashlaymiz dedi. Ya'ni bo'lib qo'ygan bu sanga ham demadi. Qur'a tashlaymiz, kimga qur'a chiqsa, mana uni oladi, undan keyin bu deb. O'shunda ham bir mana uni sanga desam ko'proq bo'lganini bunga berdi deb qo'yishmasin deb o'zlarini nima qilib, hammasi adolat bilan oxirigacha bo'lishini iroda qildilar. Mana shu demak rivoyatni o'qib, men yozib o'ylab bir xayolimdan o'tkazib ta'sirlanar ekanman. Xorazmlik bir vafot etib ketgan odamni hikoyasi esimga tushdi. Xuddi o'sha Hazrati Alining davrini Xorazmga biz yurtimizga olib kelib qo'ygandik. U kishi nima deyapti? Xorazmda ko'p qovun ekishadi, hozir ham shunaqa.
Çerikçilik olsa yer buradan, oru buradan dehkan kavunu ekerdi. Ahırda kavunu yığış hareket. Çerikçilik yani, ten çerikçilik. Kavunu üzgenden keyin iki cayga boluş gereken. Bitti ap gelip bir yerine koyarken, huttu oşunu hacmeden bir yaka koyarken. Yana bitti, yana bitti kılıp, sekin sekin katlayıp katlayıp var olarken. İki de top buldu mu kavun? İki avu ten boluşa hareket kılıştı. Şunda bitesini, bıçağını alıp, begane adam otuşunu paylaşıp dururken. İki onu yam tanımadan adam otuş gereken. O şu yoldan, iki onu yam tanımadan begane adam otuşken de çıkıp salam verişip, birader biz sizi kütüp durduk. Bana şu bıçağını ana o iki avu toptan bitesine çansıp verseyiz deyken. Akin bıçağını alıp alıp adam, kaysi toptan bir de kovunca çansıp, bıçağını egesi o şu topunu alarken. Neregesini şerigi olarak. Yani ki adalet buluş için adli dehkan Müslümanlarını kollagan üslubunu karay. Bitti iki de kovun otup geçse ne mi oldu? Yok ona kamasak. Ona kamasak. Adalet bulsun, ahir geçe bulsun, insan korudan ki genin kısım bu arada. Bana şu uzumuzu Harazm'de, bana şeyler diyen bu kadar bana şu nasıllar. Bura onun hakkından korkuş, adaletli buluş, hamma o'zini halol pok rizqini topish uchun harakatni bir ko'rinishi shu. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning oldilariga ikkita ayol kirishib keldi. Biz dedi muhtojmiz, bir narsa bering. Ayollardan biri asilzoda arab xotin, ikkinchisi uni cho'risi bo'lgan ekani ozod qilgan ekan. Ayolni cho'risi ekani ozod qilgan ekan. Ha, xo'p dedilarda 950 sa'dan deydi, ikkovga bug'doy ajratdilar. Ya'ni bir xil. Boring, endi kilo deb olaylik, biz o'zimiz tushunishimizcha. Soni 950 kilo bittasiga, 950 kilo bittasiga berdi. Yuklab endi olib borib berasizlar deyilgan. Keyin ikkovga ham bir xil miqdorda pul berdi, 60 dirhamda. Haligi cho'ri xotin, avval cho'ri bo'lgan xotin narsalarini olib ketdi, rahmat aytib, arab xotin qoldi. Ali dedi arab xotin, men arabman dedi. Seni qarindoshingman, qabiladoshingman. U bir qora cho'ri xotin. Ikkovimiz teng ko'rdinga dedi. Menga qara, Alloh Ismoilni bolalarini Ishoqnikidan afzal qilgani yo'q. Men uchun ikkovinglar barobarsizlar. Ana adolat. İmkanı barını buraya yardım veriyordu. Şimdi de iki de birbirine turganı için acilat işini haklama yaptılar Hazreti Ali. Bir adam Hazreti Ali'nin aldığı gelip Hazreti Ali siz güle kızıl adamsız dedi. Hani ne mi kızıl mı? Dese iki de adam geldi huzuruyuzga. Bittesi siz üçün canını bir işe tayyar. Şunu da yakışık görürdü sizi. İkincisi, körgenin közü yok, ilacını tapsa, yatkızıp soyuş imkanı tapsa, soyu vuradı sana. Lekin iki o arzını aysa, karab durup, düşmanga, paydasıga, dostuna zararıga hüküm çıkara vurasa. Kanakı ya bu. Doğdu. Hazreti Ali etti, bu iş Allah'ın hikede, mani kimmez dedi. Bu iş Allah'ın hikede, mani kimmez. Yani ben şahsi narsamı koşarmıyım bu yerde. O beni soyamandı turup da başka da yaptım. Hakkı var mı? Şunu verişim gerek. Allah bana şunu buyurken. Ana, bana şundaki adalet demek namuneleri bugün. Bizi yurtumuzda hem buna kadar güzel bir namuneler nihayette kop. Hazır da hem var. Elhamdülillah. Bana şu hakikatlerini biz düşünüp yetişimiz gerek. Avvalo o'zimizni shaxsimizga nisbatan adolatli bo'lishimiz kerak. Ya'ni o'zimizga foydali narsalarni qilib, zararli narsalardan chetlashimiz kerak. Oilamizga nisbatan adolatli bo'lishimiz kerak. Ularga ham foydali narsani qilib, zararlardan chetlanib, ularni orasida ba'zi bir mol-u mulkmi, muomaladami, demak, bo'ladigan bo'lsak, teng ko'rishimiz, adolatli bo'lishimiz kerak. Qo'ni-qo'shni, boshqa qavmlar hamma tarafdan, hatto avvalgi aytilganidek jamoat olami
nabotat olami va hayvonot olami bilan bo'ladigan munosabatlarda ham adolatni hech qachon demak chetlamaslik kerak bo'ladi. Halim Allohning sifati. Qur'oni Karimda bu sifat juda ko'p marta takrorlangan. Allohning halim bo'lishligi gunohkor bandalarni, o'ziga kufr keltirganlarni, isyon qilganlarni jazolashga shoshilmasligi, ularga g'azab qilmasligi, ana shu taraflarni hammasi Allohning halimligi bo'ladi.